أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما اف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما الحمد لله الحمد لله الصلاه والسلام على رسول الله اما بعد مخترم اهل الاسلام مخترم ازيز مهمالر السلام عليكم ورحمه الله وبركاته xush keldinglar ollohga hamd bo'lsin yaratgan robbimizga shukronalarimiz bo'lsin azizlar bugun ramazonni to'rtinchi kechalari ramazondan to'rt kecha o'tibdi e'tiqod uz kanali kuni kecha bir oy qoldi 15 besh kun qoldi o'n kun qoldi deb qilib hisob kitob qilayotgan edik bugun to'rtinchi kechasi ollohim ibodatlarimizni qabul qilgin bu och qolsak chanqasak robbimizda bir narsani ko'paytira olmaymiz yoki aksi bo'lsa yeyversak tiqaversak ichaversak robbimizda bir narsani kamaytira olmaymiz birodarlar bir ro biz ro'za tutib namoz etib zakot berib haj qilib boshqa boshqa ibodatlarni qilib robbimizga banda ekanligimizni izhor etamiz va bu masalalarni hammasini to'plab turib al ibada bandalik deydi Allohim bizni bandaligimizni qabul qilgin ijobat qilgin gunohlarimizni kechirgin hidoyatinga boshlagin dasturxonni bir qarab qo'yinglar birodarlar ana u na'mat ana bu na'mat dunyoda bundoq ku davlatlarda urush bo'lyaptiku millionlagan odamlar darbadar bo'lib qolganku odamlarni qoni to'kilyaptiku mayli nisroni mayli yahudiy e evet, birodarlar ollohni sevish ollohga bo'ysunish maxluqlarni sevish maxluqlarni hurmatlash bilan barobardir ollohga bo'ysunish ollohga itoat etish maxluqlarini sevish va uni hurmatlash bilan barobar teskarisi bir narsani tushuntirish uchun mutadod keltiriladi mutadod degani antonim degani bir narsani qarshisini keltiradi masalan tasavvur qiling ana shu yerda o'tirgan vaqtimizda bir ulug'ni bir haligidi arkon davlatni katta odamni bir odamlar kelib qolsa nima bo'ladi hamma o'rnidan <laughs> turgan ie palonchini odamlari keldi tugunchini odamlari keldi tur choy <laughs> olib keldi robbimizni maxluqlarichi robbimizni maxluqlari ey ollohim bu hayotingda yashar ekanmiz na'matlaringdan yeb sani mavjudoting mahluqotingga hurmat qilib o'sha haqiqat yo'liqqan onida gavhari iymonimizni bersin kechayam janoza edi kecha yam janoza edi bugun ham janoza bo'lgan birodarlar bu sizga bizga yetajak allohi tabarak va taolo o'shal haqiqatni qarshisida gavhari iymonimizni bersin soniyan hazrati payg'ambarimizga rasululloh sollalohu alayhi vasallamga durudu salovat va salomlarimiz bo'lsin muhtaram azizlar mana bugun bu tabarruk xonadonda zohidjon akam sizni bizni chaqirib zohidjon xoja akam hammamizni chaqirib mana aka ukalar jigarlar yor do'st qavmi qarindosh qudalar <laughs> ahli mahalla qo'ni qo'shni bir <laughs> duo qilsa o'tganlarimiz anvarbek ota olloh rahmat qilsin rahimaxon hoji ona ravshanbek akam ravshanxoja akam rahmanlik akalari maktubaxon kelinyimlar <laughs> uyoqda qaynotalari qaynonalardan o'tganlar <laughs> hammalarini ollohim mag'ufiratu rahmat etsin zohidjon akam o'zlari ko'p yil ko'p zamon farzand arjumanlariga bosh orib shularni baxtini rohatini ko'rsinlar yaqinda zohidjon akamni tavallud ayyomlari o'tdi endi dinimizda tug'ilgan kun u bilan tabriklash degan masalani ulamo ma'qullamagan shuning uchun bu narsani alohida bir e'tibor qilib bir katta bir narsa qilish shart emas lekin allohi taborakva taolo shuncha kelganto to'plangan mehmonlarni ichidagi niyatlarimiz maqsudlarimiz duolarimiz ollohim zohidjon akamni umrini uzun qilsin tanjonlarini sog' qilsin iloho farzand arjumanlarga bosh bo'lsinlar muhtaram azizlar Yani nurun avlo nur bo'lib shu ramazonni ichida arbain turkumidan hadislarni yetkazish boshlangan edi shu bugun mana uchinchi suhbat ota ona haqida bo'ladi shundan bir eshitaylik olloh taborakva taolo barchamizni rohi rostga boshlasin ollohim surayi isrorda marhamat etadi parvardigoringiz <laughs> yolg'iz o'zigagina ibodat qilishingizni hamda ota onangizga yaxshilik qiling qilishingizni amr etadi mana shu yerda qodo so'zi bilan keladi va qodo robbuka deydi ollohim farmon etadi qado etadi qado etadi qado qozi qozi degani kesish degani qozi degani kesadi degani hukm bilan kesadi Alloh olloh va taolo aytyaptiki olloh taborak va taolo o'ziga ibodat qilishni va ota onaga yaxshilik qilishni qado etadi bu degani nima degani namoz nima namoz namoz farz zakotchi farz ro'zachi farz ha ho'p ota onaga qarash nima birodarlar uni hukmi shu bo'lar ekanki majbur ekan inson mo'minmi kofirmi farqi yo'q odam bolasini Allohni bir bilishga uni yagona bilishga va ota onasiga yaxshilik qilishga majbur ekan yana aytadiki agar ularni ota onangizni birlari yoki ikkilari sening qo'l ostingda kasallik yoshiga yetsalar keksalik yoshiga yetsalar ularga qarab uf tortma banda avvalo hammani ota onasi yoshi katta bo'lib qarib qayta qartayish e, hammaga nasib bo'lmaydi yo ota qoladilar yo ona qoladilar yoki ikkovlari yoki bittalari ey banda otang yoki onang qarigan vaqtida keksaygan vaqtida ulardan ikkovidan bittasini sen topsang ularga uf dema qiziq uf dema aynan uf itni peli egasiga ma'lum deganlaridek sizni bizni yaratgan robbimiz nimadan xursandmiz nimadan xafamiz nimani yaxshi ko'ramiz nimadan zerikamiz hammasini yaxshi biladi endi qiziq joyi butun insoniyat zerikkan paytda uf oh ah, degan tovush chiqarar ekan arabmi ajammi farqi yo'q arabda ham ajamlarda ham bir narsadan zeriksa bir narsani xohlamasa istamasa tovush chiqarar ekan uf degan o'shani ota onangni oldida aytma banda aytma عن أبي عبد الرحمن ابن مسعود رضي الله عنه قال سألت النبي صلى الله عليه وسلم أي العمل أحب إلى الله تعالى يا رسول الله قال الصلاة على وقتها قلت ثم أي قال بر الوالدين قلت ثم أيه؟ قال الجهاد في سبيل الله متفق عليه عبد الله بن مسعود رضي الله عنه رواية قلب أيت هذا لا ها شو زاد حق لرد إيكا غصوص الله راضي بسن عبد الله ابن مسعود برادر بوزاد حضرت پیغمبر مز رسول الله صلى الله عليه وسلم نين sahobalardandirlar bu zoti bo barakot qoriylarni piri bo'ladilar qorilarni ustozi bo'ladilar abdulloh ibn Mas'udning ovozlari nihoyatda go'zal bo'lgan ekan o'zlari ham chiroyli odam ekanlar bir kuni rasululloh sollallohu alayhi vasallam ey abdulloh ovozing davud payg'ambarimizning ovozlariga o'xshaydi bir qur'on o'qigin dedilari gaplarini qarang davud payg'ambarimizni ovozlari nihoyatda go'zal bo'lgan ekan u kishi tavrotni tilovat qilsalar zaburni tilovat qilsalar uchib ketayotgan qushlar to'xtab qolib eshitgan ekan hazrati abdulloh ibn masudda ham shunaqa xususiyat bor ekan bir tilovat qilgin ey ollohni rasuli sizga nozil bo'lgan qur'onni sizni oldingizdaya hazrat janobimiz garchi qur'on menga nozil bo'lgan bo'lsa ham dunyodagi eng yaxshi ish men sevadigan ish uni birovdan eshitmog'luq degan ekanlar menga qur'on nozil bo'lgan bo'lsa ham quronni birovdan eshitishni boshqadan eshitishni yaxshi ko'raman shunda men suray nisoni o'qiy boshladim bir joyiga yetganimda hasbukal on dedilar e'tibor bering bir joyiga yetganimda qur'oni karimni o'qishni boshlab bir joyiga yetganimda hasbukal on dedilar qarasam rasululloh sollallohu alayhi vasallamning muborak soqollari ho'l bo'lib ketibdi yig'lab yurib hasbukal on degani shu joyda to'xtatib turing degani birodarlar hazrati payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallamning nazarlari tushgan shunaqa bir ulug' odam hadisni rivoyat qiladilar aytadilar bir kun rasululloh sallallohu alayhi va sallamga savol berdim ey Allohning rasuli robbimizga bandalaridan nima amal yoqadi yoqimlik qaysi amalimizni robbimiz ko'proq yaxshi ko'radi hazrati payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan shu mazmunlar javob bo'libdi <Sessizlik> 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 salatu ala vaqtiho debdilar o'z vaqtida o'qilgan namoz dedilar so'ngra ey ollohni rasuli kelgincha kegin ota onaga yaxshilik qilish dedilar e'tibor bering o'z vaqtida o'qilgan namoz ota onaga yaxshilik qilish so'ngra keyginchi keygin hazrati payg'ambarimiz olloh yo'lida jihot etmoq dedilar e'tibor bering namoz o'z vaqtida o'qilgan namoz ota onaga yaxshilik qilish olloh yo'lida jihot etmoq olloh yo'lida jihot etmoqdan oldin ekan ota onani roziligi ota onaga yaxshilik qilish hazrati payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallamning zamoni saodatlarida urushlardan birida bir sahobiy roziyallohu anhu jihod bo'lib turibdi urush boshlanyapti bitta odam ham hanna kerak shunaqa kuch kerak musulmonga o'sha paytida kelib ey ollohni rasuli kelayotovdim urushga onam yig'lab qoldilar yig'lasalar ham kelvurdim urushga hazrati janobimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallam ortingga qayt onangni qandoq yig'latding o'shandoq xursand qilgin dedilar birodarlar urush bo'lib turgan joyda ona yig'lab qolibdilar hazrati payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallam sahobani orqangga qayt onangni rozi qilgin qandoq yig'latgan bo'lsang shundoq kuldirgin demak birodarlar mu'min musulmon ota onasini xafa qilmasin ekan xafa qilib qolsa qanaqa xafa qilgan bo'lsa o'shandoq xursand qilishi vojib bo'lar ekan ketida an abi Hurayra roziyallohu anhu qol. qola rasululloh sallallohu alayhi va sallam من كان يؤمن بالله واليوم الاخر فليكرم ضيفه ومن كان يؤمن بالله واليوم الاخر فليصل رحمه ومن كان يؤمن بالله واليوم الاخر فليقل خيرا او ليصمت متفق عليه عندك حديثنا abu hurayra roziyallohu anhu rivoyat etadilar hazrati payg'ambarimiz rasululloh sallallohu alayhi vasallam marhamat etdilar kim ollohga ke iymon keltirgan bo'lsa qiyomatga iymon keltirgan bo'lsa mehmonini hurmat qilsin dedilar kim ollohga ke iymon keltirgan bo'lsa qiyomatga iymon keltirgan bo'lsa siylayi rahm etsin dedilar kim ollohga iymon keltirgan bo'lsa qiyomatga iymon keltirgan bo'lsa yaxshi so'zlarni gapirsin yoki jim bo'lsin deganlarini ikki ulug' shayx hazrat imom al buxoriy imom muslim rivoyat qilmoqdalar sharhi birodarlar hamma masala qiyomat bilan iymon bilan tenglashtirilmaydi jiddiy jiddiy masalalarni hazrati payg'ambarimiz rasululloh sallallohu alayhi vasallam Allohga iymon qiyomatga iymon bilan taqqos qilyaptilar iye domla nima deyapsiz bu mehmonni hurmat qilish Allohga iymon qiyomatga iymon bilan taqqoslanadimi javobni eshiting odobi mehmonni qanaqa hurmat qiladi ollohga ke iymon keltirgan qiyomatga ke iymon keltirgan qanaqa ke hurmat qiladi mehmonni birinchisi mehmon kelganida to'ygami ta'ziyagami nima sababdan kelsa o'rnidan turib chap qo'lni ko'ksiga qo'yib chap qo'lni on ko'ksiga o'ng qo'lni ko'ksiga qo'yish arkoni davlatga qiladi arkoni davlat degani davlat rahbarlariga o'ng qo'lni ko'ksiga qo'yadi chap qo'lni ko'ksiga qo'yib assalomu alaykum xush keldingiz deyishi lozim bo'ladi he birodarlar bizni to'yimizni deb kelyapti uni qorni och emas uni u bizdan qo'rqmaydi u bizni hurmatlab kelyapti o'sha kelayotgan odamlarga o'rnimizdan turib xush keldingiz deb qo'yishimiz lozim ekan bu bir ikkinchisi mehmonni jig'iga tegadigan ishlarni qilish mumkin emas ekan mehmonni jig'iga tegadigan ish ota te buva aytar edi mehmonni oldida mushugingni pisht demagin der edi birodarlar mehmonga gət... yoqmaydigan ishni qilib bo'lmas ekan mana xursand bo'lib o'tiribmiz abdullahad akam baraka topkur ovozimizni butun xalqi yerga eshitib turibdilar lekin ba'zi joylarda ming afsus baland qilib qo'yadi mikrofonni ashulalarni baland qilib qo'yadi bu odamni asabiga tegadi oldiga agar ilikdan qazidan qartadan oldiga qo'ysang mehmonni jig'iga tegsang u mumkin emas u noto'g'ri u xato u e'tiqod uz kanali uchinchisi mehmonniki uchinchisi ketayotganida yaxshi boring birodarlar shuni iymon keltirgan odam qilishi kerak ekan yana aytyaptilar iymon keltirgan bo'lsa siylayi rahim qilsin siylayi rahim. Rahim degani bachadon degani bola paydo bo'ladigan joyni rahim deydi siyla degani ulanish degani bu nima degani aka uka opa singil ota onaga yaxshilik qilish olloh va qiyomatga iymon bilan barobar ekan 3-inchisini aytyaptilar agar Allohga iymon Allohga qiyomatga iymon keltirgan bo'lsa faqat yaxshi gaplarni gapirsin yoki jim bo'lsin iymoni bor odam ijobiy narsalarni gapirsin ekan iymoni bor odam yaxshi gaplarni gapirsin ekan yaxshi gaplar yaxshi gaplar ikkita ma'no bilan ifoda bo'lar ekan dunyoga foydalik oxiratga foydalik ikkoviga foydalik emasmi u gap emas u gapirmaslik kerak bunaqa gaplarni Ando, mando, uni kuyovi bundoq buni qizi bundoq jon birodar jon birodar shundan biz zerikkanmiz falonchini kuyovidan falonchini qizi deyishdan biz zerikkanmiz gapirsang jon birodar yaxshi gaplarni gapirgin gapirmasang jim bo'lgin shu ollohga qiyomatga iymon bilan tenglashtirilgan ekan xulosa muhtaram azizlar robbimizni bor bilib robbimizni bir bilib unga ibodat qilishimiz barobar ota onamizni hurmatlash ularni xizmatini qilish bilan barobar ekan bu bir ikincisi. o'z vaqtida o'qilgan namozdan keyin lekin Alloh yo'lida jihot qilishdan oldin ota onani hurmatini qilishimiz vojib ekan uchinchisi mehmonlarimiz aka ukalarimiz opa singillarimiz ota onalarimizni hurmat qilishimiz gapirganlarimizda shirin yaxshi gaplarni gapirishimiz yoki jim turishimiz imonimizdan ekan Allohim iymonimizni ziyoda etgin Allohim gunohlarimizni kechirgin bandangmizda bilib qilamiz bilmay qilamiz og'zimizdan lop etib chiqib ketadi ey Allohim o'zing kechirgin iloho bizni tillardan seni zikring rasulullohni vasflari arimasin allohim berayotgan ne'matlaringni ziyoda etgin undan yeb ichib o'zingga shukur keltirishni barchamizga nasib aylagin